Assalomu alaykum, Tomosha TV kanalining podpischilari, muxlislari, obunachilari. Sizlardan juda ham ko'p murojaatlar kelib tushyapti. Usmonali akamizga ham juda ham ko'p murojaatlar kelib tushyapti ekan. Shu savollarga iloji boricha javob berishga harakat qilamiz, albatta. Rossiyaga qachon va kimlar kelishi mumkin degan savol juda ham ko'pchilikdan kelib tushyapti. Rossiyaga qachon oddiy reyslar ochiladi degan savollar juda ham ko'pchiliklardan ko'pchilik fuqarolarimizdan, ko'pchilik yurtdoshlarimizdan, do'stlarimizdan kelib tushyapti. Shu savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman. 1-oktyabr holatiga Rossiya bilan parvozlarni tiklagan davlatlarni sanab o'taman. Buyuk Britaniya, Tanzaniya, Turkiya, Shvetsariya, Misr, Birlashgan Arablar Amirligi, Abxaziya, Donetsk, Qozog'iston, Qirg'iziston va Belarusiya o'zaro aviaqatnovlarni tiklagan. O'zbekiston uchun hali oddiy aviareyslar ochilgani yo'q. Lekin agar sizda vitne jitelstva yoki Rossiya fuqarolik pasporti bo'lsa, Aeroflot aviakompaniyasining maxsus charter reyslarida Toshkent, Moskva, Sheremetyevo yo'nalishi bo'yicha parvozlarni amalga oshirish imkoni mavjud. Faqat eslatib o'taman, faqat vitne jitelstva va Rossiya fuqarolik pasporti bo'lsa. Xo'p. Boshqa mamlakatlar orqali Rossiya Federatsiyasiga kirganlar, masalan, ko'pchilik hozir Toshkent-Minsk yo'nalishi bo'yicha parvozlarni amalga oshiryapti. Toshkent-Minsk yo'nalishi bo'yicha parvozlarni oshirib, Rossiya Federatsiyasiga o'tib olyapti. Bunaqa qilgan fuqarolarga immigratsion karta berilmaydi. Ro'yxatga olinmaydi immigratsion karta, karta berib ro'yxatga olinmaydi. Shu sababli bunaqa yo'l bilan Rossiya Federatsiyasiga kirishlaringni maslahat bermaymiz. Chegarani ochilishi, O'zbekiston hududidan Rossiya hududiga oddiy reyslar qo'yilishi haqida albatta Tomosha TV kanalidan birinchilardan bo'lib e'lon qilamiz. Xudo xolisa yoki pastdagi meni Telegram kanalim orqali e'lon qilamiz. Shu o'rinda yana bir narsani qo'shimcha qilib aytib o'tib ketmoqchiman. Hurmatli do'stlar, yurtdoshlar, xo'p, Samara shahridan, Novosibirsk shahridan, Moskva, Sankt-Peterburg, Rostov-Don shahrlaridan O'zbekistonga charter reyslarga chipta xarid qilishingiz mumkin bemalol. Onlayn tarzda ham chipta sotib olsangiz bo'ladi.